Hammaga salomsiz ma'lumotlar bazasi kanalini tomosha qilmoqdasiz. Germaniya Sovet ittifoqini 2,5 oyda yengishni rejalashtirgandi. Uzog'i bilan 41-yilning 25-dekabrgacha davom etishi kerak edi. Gitler bu g'alabaga o'zlarini motorlashtirgan harbiy qismlar tufayli erishishni maqsad qilgandi. Negaki bu usul Yevropada o'zini oqlagandi. Nima sababdan hammasi o'zgarib ketdi ekan? Birinchi sabab qurolli kuchlar tashlashni Britaniya orollariga ko'chirish bo'lgan. 1940-yilning 15-avgustida nemis havo kuchlari Londonga hujum uyushtiradi. Bu kunni Britaniya urushi boshlangan kun deb atashadi. Bir kunni o'zida Luftwaffe raqiblarga nisbatan 2 barobarga ko'proq texnika yo'qotadilar. Natijada Gitler dengiz sheri deb nomlangan Britaniya orollariga rejalashtirgan yurishini noma'lum muddatga ortga suradi. Bunga qo'shimcha sifatida Germaniya Amerika Qo'shma Shtatlariga urush e'lon qiladi. Natijada Germaniya bir vaqtni o'zida bir nechta joyda jang qilishga majbur bo'ladi. Janglar bir vaqtni o'zida SSSRda, Afrikada hamda Italiyada bo'lardi. Bunga qo'shimcha sifatida Buyuk Britaniya chegaralarida ham harbiy qismlarni ushlab turishga majbur edi. Aniq rejasiz ittifoqchilar. Gitler jang qilishni bilardi, xohlardi, lekin do'stlashishni bilmasdi. U Germaniya hamda uni hamkorlarini birlashtirib, ulkan kuch yarata olmadi. Germaniya hamkorlari Gitler maqsadini o'z maqsadi deb bilishardi. Yaponiya SSSR bilan jang qilishni istamasdan AQSh bilan jang qiladi. Ispaniya esa Sharqiy frontga bor yo'g'i bitta divizion yuboradi. Mussolini ham SSSRga asosiy dushman sifatida qaramasdi. Ittifoqchi Assalomu alaykum aziz do'stlar, butun dunyoda koronavirus xavf solib turgan bir paytda sog'liqni o'z mijozlarini himoya qilish maqsadida har bir klientiga bittadan maskani mutlaqo bepulga sovg'a qilishni boshladi va undan tashqari soch soqol chiqaradigan, bir oyda 8 kilo 10 kilo semirtiradigan, bir oyda 8 kilo 10 kiloga ozdiradigan, oq dog'larni ketkazadigan, psoriazni ketkazadigan, qorinlarni yo'qotib press chiqaradigan, 100% garantiya beriladigan boshqa dori-darmonlarni ham olishingiz mumkin. Sog'-savdo sizning sog'lig'ingiz uchun qayg'uradi. O'rtasida ham nizolar yetarlicha edi. Masalan, Vengriya hamda Ruminiya bir-birlariga dushman sifatida qarashardi. Gitler g'alaba qozongani uchungina Germaniya ittifoqchilar birlashishni foydali deb bilishardi. Stalingrad jangi tarixdagi eng ko'p qon to'kilgan jang hisoblanadi. Bu yer Ulug' Vatan urushida ulkan burilish yasagan. Gitler avvaliga Kavkazdagi neft konlarini egallab olishni maqsad qilgandi. Buni Stalingradni olmasdan turib ham uddalash mumkin edi, lekin Gitler shaharni bosib olishni ham buyuradi. Ko'pchilik tarixchilar bunga shahar nomi ham sabab bo'lgan deb aytishadi. Bu har bir ko'cha, har bir uy uchun jang qilinishiga olib keldi. Qishdagi jang. Gitler SSSR ustidan g'alaba qilishiga ishonardi. Jangda qishgacha g'alaba qozonamiz deb o'ylagani uchun Gitler qishga hech qanday tayyorgarlik ko'rmagandi. Lekin 41-yil kuzida Moskvani qo'lga kirita olmagach, Gitler jangchilari yozgi kiyimda shimolni sovuq qishiga duch kelishadi. Armiya boshqaruvi. Gitler jang avvalida g'alabalarga erishgani uchun o'zini janglar qiroli deb bilardi. Barbarossa rejasini ko'p qismlarini ham Gitlerni o'zi tuzib chiqqandi. U o'z generallariga umuman quloq solmasdan o'z bilganicha ish tutardi. Gitler ortga chekinishni qo'rqoqlik deb bilardi. Shuning uchun ko'p janglarda mag'lubiyat aniq bo'lsa ham oxirigacha turishardi. O'z kuchlariga yuqori baho berish. Gitlerning eng katta xatosi o'z kuchlariga haddan ziyod yuqori baho berishi edi. SSSRga hujum paytida harbiylar hamda harbiy texnikalar sonini Fransiyadagi g'alabasini inobatga olgan holda hisoblashgandi. Germaniya harbiylari bu g'alabadan juda ham ruhlanib ketgandilar. Fransiya armiyasi o'sha paytda eng yirik armiyalardan biri edi. 2-jahon urushi boshida Fransiya tanklar hamda samolyotlar soni bo'yicha 3-o'rinda, dengiz kuchlari bo'yicha esa 4-o'rinda turishardi. Fransuz harbiylari soni 2 millionga yaqin edi. Ta'minotni noto'g'ri rejalashtirish. Germaniyada urush paytlarida ta'minot borasida muammolar kuzatilardi. Buni bir necha sabablari bor edi. Masalan, Germaniya texnikalari turlicha edi. Fransiyadan raketa otuvchi qurollar, Chexiyadan tanklar olingandi. Bu texnikalarga minglab o'ziga xos bo'lgan ehtiyot qismlari ham kerak bo'lardi. Ta'minot masalasida ishchilarning yetishmasligi ham kuzatilardi. Sharqiy qismdagi janglarda ham kamchiliklar kuzatilgandi. Germaniya texnikalarini kam qismigina zanjirli edi. Aksariyat texnikalar g'ildirakli bo'lib, shahar ko'chalarida yurish uchun mo'ljallangandi. SSSR esa yo'llar juda kam edi. Butun SSSR hududida asfalt qilingan yo'llar uzunligi 100 ming kilometrdan kamroq edi. Germaniya texnikalari loy, botqoqliklarda botib qolardi. Bu esa ta'minot masalasida qator muammolarni keltirib chiqarardi. Shu bilan yakun yasaymiz. Videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Shaxsiy fikrlaringizni kommentariyalarda yozib qoldiring.